Qizlar, eshitdinglarmi? Endi Maryam Shopda Ramazon sovg'alari berilar ekan. Marg'ilon xonimlari Maryam Shopda. Vau, qizlar, qulayligini qaranglar. 79 mingdan 99 minggacha cheshkalarda eng zo'rlari keldi. Aqzajonlar, to'y boshlandimi? Sizni didingizga mos eng zamonaviy oyoq kiyimlarni biz olib kelib qo'ydik. Kelaverasizlar. Maryam Shopda erkaklarimiz uchun Sportivniy hamda klassik uslubdagi oyoq kiyimlarimiz bor. Onaxon bilan otaxonga yaxshi niyatda umra safari uchun tapchka olib qo'ydim. 29 mingdan duo qilib qo'yinglar, nasib qilsin. Bolajonlarimiz uchun 69 mingdan 119 minggacha bo'lgan narxda bahorgi mavsumgi oyoq kiyimlarni Maryam Shopdan olishingiz mumkin. Sovg'ani qo'lga kiritish uchun Maryam Shop profilida aktiv bo'lasiz. Like bosasiz, kommentariy yozasiz. G'olibni kommentariy orqali aniqlaymiz. Aytgancha sovg'alarimiz ikkita erkaklar uchun, ikkita ayollar uchun, bitta bolajonlar uchun oyoq kiyim beriladi. G'olibimiz Ramazon oyi har juma aniqlanadi. Manzilimiz Qumtepa dehqon bozori bilan yonma-yon. Marg'ilondan kelganingizda o'ng qo'lda, Qumtepa ko'ridan kelganingizda chap qo'lda. Maryam Shopda barchangizni kutamiz.